Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Xo'sh, yana nimaga keldingiz? Nimaga kelmasligim kerak? Men sen uchun qancha chiqim qilganimni bilasanmi? Bu nima deganingiz? Nima to'yimni buzmoqchimisiz? Nima sen erga tegib ketsam, indamay ketaveradi deb o'yladingmi? A? Mazza ekanda senga, a? 5-10 ming dollar pullarimni ishlatib yo'q qilib yuborgansan. Men qarab turmayman. Men sizdan so'ramaganman, o'z xohishingiz bilan xarajat qilgansiz. Xo'sh, nima qilmoqchisiz? Hm? Nima qilmoqchisiz? Endi shantaj qilmoqchimisiz? Qo'lingizdan kelganini qilasiz. Men hech narsadan qo'rqmayman. Menga qara. O, shunchalik ahmoq deb o'ylayapsanmi? Yaxshilikcha bermading. Men senga qilgan xarajatlarimdan tashqari mendan yaxshigina pul olgansan. Unga kerak, bunga kerak deb qaytarib beraman deganlaringni so'rayapman. Bermayapsan-u. 1.5 yil bo'ldi. O, siz qanaqa erkaksiz-a? Shunchalik ham borasizmi? Xullas meni tinch qo'ying. Senga hech kim o'lib turgani yo'q, tushundingmi? Meni pulimni berda yo'qol ko'zimdan. Men hech qanaqa pul bermayman. Men sizdan yalinib pul so'ramaganman. Qarzga ham so'ramaganman. O'z xohishingiz bilan menga sovg'alar olgansiz. Hozir kim shantaj qilyapti? Senmi, menmi? Men sovg'alarimni hisoblayotganim yo'q. Oyimga dori kerak, muammolarimni hal qilib olay deb olgansan. O'shani qaytarib ber. Bo'lmasa, ko'rasan nima bo'lishini. Xo'sh, nima bo'lar ekan, ha? Ko'rasan. Nima bo'ladi? Bilasanmi? Sen bilan qatlarga borib, qanaqa joylarda qanaqa rasmga tushganimizni hammasi turibdi. Mana. Mana shularni hammasini bo'lajak eringa hammasini tashlab yuboraman. Tushundingmi? Xohlaganimni qilaman. Nahotki sizni qo'lingizdan shunaqa ishlar keladi. Hozir hamma narsa keladi qo'limda. Menga pul kerak. Odam emas ekansiz. Tushunyapsizmi, odam emas ekansiz. Menga pul kerak. Qani top pulni, qayerdan bo'lsa ham men bilmayman. Mana shunaqa bo'ladi. Marjona? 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 Ha, oyi. Voy. O'zir eshitmay qolibman. Senga nima bo'lyapti o'zi? Voy. Buncha xayolparast bo'lib qolding? Suvni o'chir. Isrof qilib yotibsan boyadan beri. Uzr, oyijon, xayolim ketib qopti. Agar bir muammoing bo'lsa, ayt. Birga hal qilamiz. Yo'q, hech qanaqa muammoim yo'q, oyijon. O'zim shunchaki nima xayol surish mumkin emasmi? Ha, mumkin. Oxirgi paytda juda ham o'zgarib qolyapsan. Biroz o'zingga ehtiyot bo'lgin. Xo'p, bo'ladi. Siz siqilmang. Xavotir olmang. Hammasi yaxshi. Biroz xayolim ketib qopti-da, oyijon. Ha, aytgancha. Kelin ko'ylak ko'rishga qachon borasan? Kuyov bilan. Haligi bilmadim, oyijon, hali bu haqida gaplashganim yo'q. Ha, unda gaplashinglar. Ha, to'yga 2 kun qolganda tanlamaydi-ku. Ha, oldinroq borib ko'rish kerak. Yoqadimi, yo'qmi? Xo'p, oyi, tushundim. Bugun o'zidayoq hal qilaman. Qizim, turmush qurish qiz bola hayotidagi eng muhim kun. Shu kundan keyin kelajaging boshlanadi. O'sha kelajakni qanday hal qilish o'zingga bog'liq, qizim. Katta hayotga qadam qo'yapsizlar. Xayolingni joyiga qo'y. Ha, keyin Ravshanbekka ham xushmuomala bo'l. Oyi, o'zim ham bilaman. Ha, bilishingni bilaman, qizim.
Bari bir ertaga boradigan joyingda meni yuzimni yorug' qiladigan sensan qizim. Shuning uchun ham senga shu gaplarni aytishim kerak. Xo'p, oyim. Aytganingizdek qilaman. Ha, mayli qizim, bora qol, ishingni qil. Xo'p. Alo. Assalomu alaykum. Eshitaman, nimaga qo'ng'iroq qildingiz? Nimaga telefon qilishim mumkin? Men senga bergan vaqtim tugadi. Muddat o'tib ketyapti. Tezlash. Qayerdan topaman shuncha pulni? Men bilmayman. Nimaga bilmaysiz? Men bilmayman. Qayerdan topishim mumkin? Topasan. Shuncha pulni ya? Topasan. O'ylab gapiryapsizmi? Topasan dedim. Qayerdan? Biroq bilan ikkita quyon nurish juda ham maza bo'lyapti. Besh ming. Bo'ldi, opa, sochimni yulib olasiz hozir. Buncha xayolparast bo'lmasiz? Kechirasan-ki. Nima qilganingiz bu? Opa, boydan beri 5000 deysizmi? Sizga nima bo'lyapti o'zi? Hech narsa bo'lgani yo'q. Uzr. Sochim ham yonib ketardi hozir. Xayolim ketib qopti, uzr. Boshqa ish qilib turasiz-da? Yana nimadir o'ylab o'tirasiz ustiga. Kechir. Xayolingiz joyida emas o'zi sizni, opa? Yoki u bu joyi og'riyaptimi? Qani edi u bu joyim og'risa? Opa, o'zi yaxshimisiz? Ha. Xuddi kasalga o'xshaysiz. Hammasi joyida. Endi seni to'yin bo'layotgan paytingni ko'raman. Qanaqa xayolparast bo'lishingni. Ha, mayli endi. Sochimni dazmol qilib bo'lgan bo'lsangiz, o'rib qo'yarsiz? Hop. Ish qilib o'raman deb yana nimadir boshlab o'tirmay? Kulurmagin. To'g'risida. Men aytgan ish nima bo'ldi? Hal qildingmi? Hal qildim. Sal cho'g'i kamroq buni. Aytgan pulingizni olib keldim. Qo'shib olib kelsang ham xafa bo'lmasdim. Odam emas ekansiz. Yo'q, endi bildingmi? Menga qara, senga bu hayot qonunini aytib beraman. Bu dunyo misoli bir o'rmon. Bu o'rmonda yoki sher bo'lib, yoki bo'ri bo'lib yashash kerak, tushundingmi? Bo'lmasa moddiy bir hasharotga aylanib qolasan. Men sher bo'lishni xohlayman. Sher? Siz o'zingizdan ojizaga kuchingiz yetadi faqat. Yo'q, tilingizga ehtiyot bo'lgan. Qali. Rasmlar telefonimni to'ldirib turibdi. Birortasi ochgani yo'q. Xohlagan paytim tarqatib yuborishim mumkin. Bundan keyin o'zingga qarab ishlaringni qilasan. Senga ruxsat. Yaxshi bo'l, baxtli bo'l. Yaxshi. Alo. Ha, Jasur. Qayerdasan?
و آنو خزم نتانشترگین، او بچه گلنش که باره لیک. یل نمان، یل نمان. ایت مو سینگه، یل مخشم او خزگه. بگن، بگن، بگن. زور جای باره لیک، پول بار، پول بار، پول بار. یاشه. بو پولم تو گیده ده، حرکت کلش کرک. او با قزلاری. Uylanaman desa, darrov yugurib keladi. Nima yetmaydi bularga? Opaning ahvoli yaxshimi o'zi? Nimaga xayoli parishon bo'lib yuribdi? Sezmadingmi? Bilmadim oyi. Men ham hayronman shunga. Opam bilan gaplashsam, bir tanglik gapam gapirmadilar. Hammasi yaxshi deb qo'ydilar, bo'ldi. Ha, opa singil bo'lib, bir gaplashib o'tiringlar axir. Sirlashgin. Bir marta emas, qayta-qayta so'ragin. Ha, senga dardini aytmasa, kimga ham aytardi? Xo'p, oyijon, yana so'rab ko'raman. Balki turmushga chiqayotganiga hayajonlanayotgandir. Yoki osmonlarda uchib yuribdilarmi? Qo'ye bunaqa gaplarni. Bunga jiddiyroq qarash kerak. Xo'p, oyi. Xavotirami? Qizim, men nima bo'lsa ham sizlarni baxtli ko'rishni xohlayman. Agar sizlar baxtli bo'lsanglar, menga shuni o'zi yetarli. Opini ilgari bunaqa holatda umuman ko'rmaganman. Hozir ancha o'zgarib qolgan. Oyi, xavotir olmang, o'zim gaplashaman opam bilan. Gaplashgin. Yana biror narsaga siqilib, o'zini u bu narsa qilib qo'ymasin. Xo'p, oyijon, xo'p, o'zim gaplashaman. Meni nimaga chaqirdingiz bu yerga? Chaqirsam, uchib keladigan kunlaring ham kelar ekan-u mana. Maqsadga o'ting. Telefonimni ham olmasding. O, men seni qancha qidirganman. Bilasanmi nimaga chaqirganimni? Dardingiz nima? Yana shantajlikmi? Nima xohlaysiz o'zi mendan? Sen o'zi nima xohlaysan mendan? Men sizdan hech narsa xohlamayman. Men yana qaytarib aytaman, meni to'yim bo'lyapti, tinch qo'yasizmi meni? Qachongacha meni qiynab yurasiz? Nima xohlayapsiz o'zi, ayting, maqsadingiz nima? Sen meni tashlab ketganingda meni ham to'yim buzilgan. Menim mana shunaqa ahvolga tushganman. Men shuni ko'rmoqchi edim, bo'ldimi? Men sizni tashlab ketgan joyim yo'q. Onam rozi bo'lmadilar. Menga 5000 bergin. Bo'ldi, yo'qol meni ko'zimdan. Nima deyapsiz? Nima deyapsiz? Eshitganing. Menda unaqa pul yo'q. Men sendan 50 ming olsam arziydi. Kerak bo'lsa 100 ming so'rayman. O'ylab gapiryapsizmi? Sen menga 5000 bergin. Bo'ldi. Menda unaqa pul yo'q deyapman. Bo'lmasa menda boshqa ilojim yo'q. Kuyov bolani ozgina qiynar ekanman-da. Sizni tushunmayapman. Hozir meni qo'rqityapsizmi? Sen baxtli bo'lishni xohlaganingda, men ham baxtli bo'lishni xohlayman. Bobur aka, bilaman, hozir jahl ustida menga shunaqa pulni aytyapsiz. Lekin bilib turibsiz menda unaqa pul yo'qligini. Agar o'sha pul menda bo'lganda men sizdan pul so'ramasdim. Menga qiziq yo'q uni. Pulni topasan, maza qilib ering bilan baxtli bo'lib umringni oxirigacha tinchgina yashaysan. Menimcha juda kichkina pul bu ishlarni oldida.
shu pulni topib kelsam, sizdan qutulamanmi? A? Tinch qo'yasizmi? Shu pulni topib kelsang, men sendan qutulaman. Yaxshi. Topib kelganim bo'lsin. Bor yo'qol. Mana shunaqa bo'ladi. Mana shunaqa bo'ladi. Ha. Bu bolada bir gap bor baribir. Marjonaga bog'liq nimadir bor. Lekin nima? Marjona mendan nimanidir yashiryapti. Buni tegib yetmasam bo'lmaydi. Alo. Alo. Ha, dugonajon, yaxshimisan? Ha, yaxshi, rahmat. O'zing yaxshimisan? Ha, rahmat. Yuribman. Senga qo'ng'iroq qilayotganim. Biroz o'ylanib qoldim, xijolatli gap-u. Kecha qizingni ko'rib qolgandek bo'luvdim. Ko'chada. Yonida bir begona yigit. Kuyovingga o'xshatmadim lekin. Voy. Toba. Nima deyapsan? A kim bo'lishi mumkin? Ha, kuyovim bilan birga bo'lsa kerak? Voy, men kuyovingni taniyman, Ravshan. U bolani taniyman. Lekin men ko'rgan yigit Ravshanga o'xshamadi-da. Birorta kursdoshi bo'lsa kerak. Oy, darrov yomon xayollarga bormagin. O'rtojon. Mayli, men yomon xayolga borayotganim yo'q. Lekin o'zing xabardor bo'lgin deyman-da, baribir qiz tarbiya qilish oson emas. Hali ertaga boshqa xonadonga turmushga berasan. Seni o'ylab aytayotgandim. Yana meni noto'g'ri tushunmagin. Yana meni oilamni g'ibat qilyapti deb o'ylamagin. Yo'q, unaqa deb o'ylamayapman. Rahmat senga. Shunaqa gaplar dugonajon. Haliga qizing kelsa bir yana o'zi bilan gaplashib ko'rgin. Kim nima? Xo'p. Har holda qiz bola narsa. Xo'p, gaplashaman. Mayli dugonajon, seni ham vaqtingni olmay. Xo'p. Xo'p, mayli. Mayli. Assalomu alaykum. Yaxshi o'tiribsizmi oyijon? Va alaykum assalom. Ha, qayerda yuribsan? Nima ishlar qilib yuribsan? Ko'chadan kelyapman, oyi. Tinchlikmi? Nima ish qilibman? Nega unaqa holatdasiz? Sen anov Bobur bilan hali ham uchrashib yuribsanmi? Yo'q. Nega uchrashaman? Kim aytdi sizga? Aldama meni. Hozir dugonam telefon qildi. Bir yigit bilan ko'rdim deb gapiryapti. Aniq menimi? Ko'zi bilan aniq ko'ribdimi? Ha, aniq seni ko'rgan. Oyi, men hech kim bilan ko'rishganim yo'q. Nega menga tuhmat qilishadi? Qizim. O'zingni yig'ishtirib olgin. Bu yurish yaxshi emas, eshitsa ertaga mahallada sharmanda bo'lib qolasan. Menga ishonmayapsizmi, oyi? Senga ku ishonaman. Lekin ko'chadagi odamlarga ishonmayman. O'ylab qadamingni bos. Xo'p, oyi. Ertaga nima degan odam bo'lamiz? Oyi. Qizim. Menga to'g'risini ayt. Nimaga Bobur bilan uchrashding? Ozgina sabr qiling. Hozir vaqti emas. Hammasini sizga tushuntirib beraman, xo'p? Faqat meni qiynamang. Ozgina sabr qiling. Qadamingni o'ylab bos. Men bilmayman, nimanidir tushuntirmoqchisan-ku, lekin tushuntira olmayapsan. Agar biror narsani eshitib bilib qoladigan bo'lsam, mendan yaxshilik kutma. Oyi, men haqimda yomon xayollarga bormang, faqat ozgina sabr qiling.
Menga ishoning bo'ldi. Men sizning yuzingizni yerga qaratmayman. Xo'pmi? Xo'p. Bor, kiyimlaringni almashtir. Ovqatga harakat qil. Xo'p. Rahmat sizga. Shu qizim kundan kun o'zgarib boryapti. Nima bo'ldi ekan? Aniq buni bir muammosi bor. Aniq bor. Alo. Alo, assalomu alaykum. Marjona, qalaysan, yaxshimisan? Yaxshi, rahmat. Nima gap, tinchlikmi? Ha, tinchlik. Shunchaki o'zim qo'ng'iroq qilgandim, hol-ahvol so'ray deb. Ko'nglim salg'ashroq. Senga nimadir bo'layotganga o'xshaydi. Bilmadim. Nimadir yashirayotgandaysan. Agar yashirayotgan bo'lsang, ayt. Men bilishim kerak. Ravshan aka, sizdan hech narsani yashirayotganim yo'q. Hammasi yaxshi. Menga qara, Marjona. Agar menda nimadir bekitayotgan bo'lsang, keyin mendan xafa bo'lmagin. Ravshan aka, nima, menga ishonmaysizmi? Yo'q, senga ishonaman. Shunchaki aytdim qo'ydim-da. Menga bemalol ishonishingiz mumkin. Xo'p, o'zingni ehtiyot qil. Mayli, yana keyin gaplashamiz. Xo'p, mayli. Yaxshi ishlang. Mayli. Qanday qilib bu gaplarni Ravshan akaga aytsam ekan? Agar ertaga o'zimdan emas boshqasidan eshitsa, aniq menga ishonmaydilar. To'yni aniq to'xtatishlari mumkin. Ey Xudoyim, o'zing to'g'ri yo'l ko'rsat. Opa, kim bilan gaplashyapsiz? Hech kim bilan. O'zim shunchaki. Opa, menga qarang. Rostini ayting. Sizga nima bo'lyapti? Nega o'zgargansiz? Men bilan sirlashmasangiz, kimga aytasiz dardingizni? To'g'ri aytasan. Sendan boshqa kimim bor? Rostini aytsam, juda ham siqilib ketdim. Nima qilishimni ham bilmayapman. Meni qiynayotgan narsa bilasanmi nima? Xo'sh, nima ekan opa? Bilasan. Ravshan akangdan oldin Bobur degan yigit bilan gaplashardim. Gaplashib yurgan paytimiz u bilan rasmga tushganmiz. O'sha rasmlar hozir uni telefonida. Agar shu hozir 5000 dollar bermasang, eringa ko'rsataman deb qo'rqityapti. Nima? Uni hali shunaqa alfonslik odati ham bor ekanmi? Shunaqa ekan. Bilmagan ekanman. U aytgan gaplarni eshitsang, hayron qolasan. Oldingi Bobirdan asaram yo'q. Meni yaxshi ko'radi deb yurardim. Niyati bunaqa ekan. Nima qilishga ham boshim qotdi. Opa jonim, o'zim. Shunga shuncha siqilib yuribsizmi? Oyimga aytsam bo'lardi-ku shuni. Yoki Ravshan akaga ayting. O'zlari borib, o'sha Bobur bilan yaxshilab gaplashsinlar. Unaqa ish qila olmayman. Agar shuni ilojisi bo'lganda men hozir o'zida aytardim. Men o'zimni emas, oyimni o'ylayapman.
اگر حاضر شو گپلرنی اولرگه ایتسم یورکلری کتر آلمیده اگر افشنکه گیت دیگم برسم بابر بلن یا قلشب گیتشلر ممکن هلس هر دامان لما اویل ایبمن لیکن یچم تپالم ایبمن خوب اونده نما قماختسیز بلمدم qayerdan bo'lsa ham pul topishim kerak. Qarz topib bo'lsa ham olib borib berishim kerak. Oilamiz uchun ham. Qolaversa baxtim uchun ham. Bu kichkina pul emas-ku, qattan topas, militsiyaga xabar qilaylik. Nima deyapsan? Nima deb xabar beramiz? To'yimdan oldin yuruvdim. Endi rasmlarim bilan menga tuhmat qilyapti deymanmi? Agar shu narsalarning iloji bo'lganda allaqachon qilgan bo'lardim. Mahallada ortiqcha gap so'z ko'payadi. Qo'ygin. Undan ko'ra pul topaman. Hali Nargizadan ham so'rab ko'rgandim. U ham surishtiryapti. Opa, men ham sizga yordam beraman. Opa kimdan, tanishlardan pul so'rab ko'raman. Yaxshi ham borsan, singlim. Senga to'g'ri tushuntirishga harakat qildim. Bunaqa qochib yurganing bilan masalani hal qila olmaysan. Yo Fotxani qaytar, yoki bu rasmlarni kuyov bolani o'ziga tashlab beraman. Meni bu rasmlar bilan qo'rqita olmaysiz. Agar bulardan qo'rqmagan bo'lsang, yana bor xohlaysanmi? Avval o'zing ko'rasanmi yoki birdaniga kuyov bola ko'ra qolasanmi? Bobur, menga qarang. Tinchkina o'zimiz hal qilamiz. Iltimos bunday qilmang. Hayotimga aralashmang. Men unashtirilganman axir. Esingizdan chiqaring meni. Yo'q, bunaqasi ketmaydi. Mendan osonlikcha qutula olmaysan. Hamma sevishganlarim birga bo'la olmasligini bilasiz-ku. Yo'q, bilmayman. Xullas ko'p yozishga vaqtim yo'q. Bir chorasini top. To'yini to'xtat. Bo'lmasam, hayoting rasvo bo'ladi. Bobur. Uzr, vaqtim yo'q boshqa yozishga. Mana. So'ragan pulingizdan 1,5 ming zo'rg'a topdim. Qolganini qilib beraman. Iya. Menga qilib beraman degan gaping ketmaydi. Shuni ham zo'rg'a topdim. Bor, to'liq qilib kelgan. Ol mana buni. Bobur aka, vijdon bormi sizda? Shuni o'zi zo'rg'a topib keldim deyapman. Qayerdan topaman shuncha pulni? To'yni buzayotganingda mana u vijdoning qayerda edi? Men sizni to'yingizni buzmaganman. Shuncha payt kurashdim. Onam rozi bo'lmagan ekan nima qilishim kerak edi? Rol o'ynamagin menga. To'liq qilib kelgin buni. Nima qilaman buni? Men boshqa pul topa olmayapman. Shuncha yerga urganing yetadi meni. Men ham seni bir marta yerga urib ko'ryapman-da. Sen qilgan ishlarni oldida bu juda ham kam. Xullas. Qolgan pulni
Bir haftada topib kelaman. Ko'nsiz shu, ko'nmasiz hech qanaqa pul yo'q. Qo'lingizdan kelgan ishni qiling. 3 kun. Bugundan boshlab. Bor. Javobimni ota-onangga aytgin. Ota-onamni bu ishga aralashtirmang. Hech narsa qilmaydi. Seni o'ylab, seni baxting uchun qilishadi. Bor. Omadingni bersin. Xudo sizga insof bersin. Avval mana bu pullarni. Ey. Mayli. Baxtli bo'lgin. To'yinga chaqirarsan. Boraman, bir ikki so'm beraman-da senga. Yaxshi o'xshayapti-yu. Nimaga buncha qaysarlik qilisharkin-a bu qizlar, ha? Axir qancha vaqtim ketyapti har bittasiga. Bir so'm pul olguncha. Obbo. Shunchalik qo'rqar ekansan. Nima qilasan katta gapirib? Bir og'iz uzr so'rasa bo'ladi-yu. Sal pastroqqa tushib. Singlim, uzr sizni tanimayroq turibman. To'g'ri. Meni tanimasligingiz aniq. Lekin sizni rosa ham qidirdim. To'g'rirog'i, bir tanishim sizni eng yaqin dugonangiz ekan. Telefonda Bobur ekanini rasmini ko'rib, sizni aytdilar. Bobur dedingizmi? Ha, Bobur. Siz ham hali Bobur qarmog'iga ilinganmisiz? Ha, shunaqa. Lekin, jonopajon, yaqinda to'yim. Oilam bilan sharmanda bo'lishim mumkin. Shunga yordam bering. Keling, kelamiz birgalashib biror nima o'ylab topaylik. Yoki ustidan yozib beramizmi? Ha. Yozib bermasak bo'lmaydi. Mendan hali ham pul so'rayapti. Vijdoni yo'q yigit ekan. Lekin ertaga meni kuyimga tushib qolishingizni xohlamayman. Men ham endi to'yim bo'lay deb turgan paytda qayerdagi rasmlarni bo'lajak turmush o'rtog'imga ko'rsatib, turmushim buzilib ketdi. Mana haligacha shu hunarini tashlamagan. Endi siz ham meni kuyimga tushib qolmasligingizdan oldin mayli singlim, yordam beraman. Rahmat sizga. Mayli. Faqatgina bitta yo'li. Bizni kuyimizga juda ko'p qizlar tushgan. Hammasini yig'ib tegishli joyga yozamiz. Foydasi bo'larmikin? Ha. Bir iloji topilib qolar. Rahmat sizga opa. O'zi qilayotgan tuhmatlariga kundan kunga qiynalib boryapman. Bobur bilan gaplashgan bo'lsam, bir yil qo'l telefonda gaplashganman. Lekin qo'l yetaklashi biror joyda yurgan joyimiz yo'q. Shunaqa tuhmatlar qilyapti. Vijdoni yo'q ekan. Men ham xuddi shunday. Sizning ahvolingizga tushgan paytlarim bo'lgan. Mayli, Xudoni o'zi insof bersin. Shunaqa muhimi sizni topdim. Endi birgalashib harakat qilamiz. Xudo xohlasa bir chorasini topamiz. Ertaga kelin ko'ylak olgani boramiz, bo'ladimi? Xo'p, mayli. Farqi yo'q. Yana taklifnomalar uchun variant talab kelishimiz kerak. Men hafta oxirini rejalashtiryapman. Shunga nima deysan? Mayli, bo'ladi. Ravshan aka, sizda muhim gapim bor edi.
Gapir. Balki bundan keyin menga bo'lgan fikrlaringiz, qarashlaringiz o'zgaradi. Lekin aytishim kerak. Hayotimni yolg'on bilan qura olmayman. Tinchlikmi? Sal, tushuntiribroq gapirsang-chi. Agar shu suhbatimizdan keyin Fotihani qaytaradigan bo'lsangiz, sababi oramizda qolsin. Xo'p, gapirasanmi? Yana qancha kutish mumkin? Oyya, meni yaxshi ko'rasizmi? Voy, ha nimaga yomon ko'rishim kerak? Har qanday vaziyatda ham yaxshi ko'rib qolasiz, ko'nglingiz qolmaydi. Voy. Qaysi ona o'zini qizidan ko'ngli qolarkan? Oyya, men bitta ish qildim. Nima ish, tinchlikmi? Nima ish qilding? Haliga Ravshan akamga Bobur haqidagi hamma haqiqatlarni aytdim. Toba, nima ish qilding? Nima ish qilib qo'yding? Esing joydami seni? Oyi, ertaga birovdan eshitgandan ko'ra o'zimdan eshitgani yaxshi-ku. Bilmasdi. Aytmasang hech narsani bilmasdi. O'rtada boshqa gap ham bor edi-da, oyi. Ha, nima gap bor? Bobur mendan pul talab qildi. Nima? Uni telefonida birga tushgan rasmlarimiz bor edi. O'shani eringa ko'rsataman deb tahdid qildi. Anchadan beri shunaqa tahdid bilan yurgandim. Sizga ayta olmadim. Oxiri pul topa olmaganimdan Ravshanakaga hammasini aytdim. Telefonimdagi yozishmalarni ko'rsatdim. Hammasini to'g'ri qabul qildilar. Xo'sh, nima deb aytding? Shu Bobirni tahdid qilayotganini, tuhmat qilayotganini hammasini aytdim. Qizim, ha o'sha pulni o'zimga aytsang bo'lardi-ku. Ha o'zim topib berardim qayerdan bo'lsa ham senga. Oyi, o'zi sizga aytishga rosa qo'rqdim. Sog'lig'ingizni o'yladim. Qizim, seni shu yoshgacha hech narsaga muhtoj qilmasdan katta qildim. Bundan buyog'iga seni sog'lig'ing, seni ishlaring hammasi nazoratimda bo'lishi kerak. Seni shunaqa qiyin vaziyatingda senga yordam bera olmasam, qanaqa ona bo'ldim? Oyjon, shundoq meni, singlimni yolg'iz o'zingiz katta qildingiz. Yoshligimizda qanaqa qiynalganingizni ko'rib keldik. Endi sizni ortiq qiynashni xohlamayman. Ravshan, to'g'ri tushungan bo'lsa bo'ldi. Ertaga boshqa muammo chiqmasin deyman-da. Hammasi yaxshi bo'ladi, oyijon. Hech qanaqa muammo chiqmaydi. Hali hammasi yaxshi bo'ladi. Ha, mayli qizim. Endi mendan hech narsani yashirmagin. Qanaqa muammolaring bo'lsa ayt. Xo'p. Oyijonim, o'zimni boringizga shukr. Aka, men siz oldingizga bir masalada keldim. Xo'p, qanaqa masala ekan? Hozir sizga bir rasm ko'rsataman. Shuni topish kerak. Bu bola sizga nimaga kerak? Shunchaki gaplashib olishimiz kerak. Anchadan beri bo'lajak turmush o'rtog'imga har xil turli xil rasmlar bilan tahdid qilayotgan ekan. Shu masala yuzasidan shikoyat yozmoqchi edim. Ha, tushunarli. Lekin bu bola bilan gaplasha olmaysiz. Nega? Siz taniysizmi uni? Bu bola Bobur Sultonovich. Kecha hibsga olindi. Nima? Qanaqasiga?
Anchadan beri shunday qizlarga turli rasmlar bilan tahdid qilib yurar ekan. 8 ta qiz ustidan shikoyat qilgan. Oydinlik kiritib shu yigitni hibsga oldik. Tushunarli. Unda yaxshi bo'pti. Endi ko'nglingiz xotirjam bo'lsin. Bo'lajak ayolingiz bexavotir yurishi mumkin. Rahmat sizga, aka. Osongina ishim hal bo'ldi. Men bu bola bilan o'zi ko'chada gaplashmoqchi edim. Lekin qonun bor deb oldingizga kelodim, aka. Bunaqa bolalarni vaqtida qo'lga olmaganimiz bizning aybimiz. Lekin mana hammasi oshkor bo'ldi. Endi xavotir olmasam bo'ladi. Rahmat, aka. Muhimi qo'lga tushibdi. Mayli. Sog' bo'ling. Rahmat sizga. Xo'p. Ha, o'rta boshliq, eshitaman. Aha. Alo. Alo, Barjona, yaxshimisan? Ha, rahmat, yaxshi. Tinchlikmi? Ha, tinchlik. Nima qilyapsan? O'tirdim, telefon titkilab. Endi siz bilan gaplashyapman. Undan oldin nimalar bilan band eding? Sizni telefon qilishingizni kutib o'tirdim. Jinnivoy. Qani, pastga tush unda. Mahallanga kelodim. Senda gapim bor. Nima? Nega kelasiz? Nega dodirisan? Yonima, ketayman. Yo'q, haligi men shunchaki. Bo'ldi. Hayajonlanmasdan tezroq tush. Kutib turaman. Xo'p. Bo'laqo. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Mendan xafamisiz? Menga qo'ng'iroq ham qilmadingiz. Nega qo'ng'iroq qilmas ekanman? Ana bolaniz dedim. Nima bo'ldi, topdingizmi? Ha, topdim, lekin gaplasha olmadim. Nega? Chunki qo'lga tushibdi. Mendan oldin ko'pchilik ariza tashlagan ekan. Bitta senga emas. Ko'p qizlarga shunaqa tahdid qilib yurgan ekan. Qizlar ustidan shikoyat qilishibdi. Keyin qo'lga olinibdi. Shunaqa deng. Shunaqa gaplar. Xudoga shukr. Endi xavotir olmasang ham bo'ladi. Endi ana xavotir olmayman. Yoningda men borman-ku. Agar vaqtida o'zing aytganingda, allaqachon bu narsalar tugagan bo'lardi. Senga nisbatan hurmatim yana oshdi. Doim shunday bo'l. Nima vaziyat bo'lishidan qat'i nazar, har doim o'zing menga birinchi bo'lib ayt. Xo'p, bo'ladi. Menga ishonganingiz uchun rahmat. Yaxshi ham borsan. Aytgancha, seni bugun bir yaxshi joyda mehmon qilmoqchiman. Zo'r-ku? Yur, unda ketdik. Kiyimlarimni almashtirib chiqay unda. Ha, yura qolgin. Shu kiyim ham yomon emas-ku.